Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmedu ve nestaînuhu ve nestağfiruh ve na'ûzu billahi min şurûri enfüsinâ ve min seyyiâti a'mâlinâ. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlilhu fela hâdiye leh. Neşhedü en lâ ilâhe illallah vahdehu lâ şerîke leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve resûlüh. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Resul etrafındaki ayollar türküm sohbetlerimizin navbettagisi Ummuhatul Mu'minin Aişe radiyallahu anha haklarıdır idi. Aişe anamızın hayat tarzları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge turmuşge çıkışları, savçılık meseleleri, Buhari ve Müslim'de kelgen 6 yaşlarındaki nikah mavzusu, 9 yaşlarında Uzat sallallahu aleyhi ve sellem aldılarına kirgenleri doğrusu da muhtasar kıskarak sohbetini avval ötken edik. Bugün şu sohbetinin devamını yaplaşemiz. Allah subhanahu ve ta'ala manfaatlik sohbetlerden kılsın. Bugün ifk hadisesi doğrusu da to'xtalmoqchimiz, Alloh nasib qilsa shomgacha tugatsak degan rejamiz bor. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarliklariga unamagan, u zotning risolatlarini tan olmagan, payg'ambarliklariga iymon keltirmagan bir to'da jamoa Makka davrida Makkaning müşrikleri tamamından karşılıkke uçradılar. Ular Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilen kelişip yaşap yürgen, bizni özümüzden karındaşımız deyip yürgen adamlar peygamberlik risaleti kegende özlerinin obrularige siyasi mevkiflerige zarar deyip bilişti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni ve şunu üçün o zatının davetlerige icabat kılışmadı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 13 yıllık Mekke davrudaki davetleri adamlarga ya eyyuhannas kulu la ilahe illallah buldu. Ey insanlar la ilahe illallah deyinler dediler. Ve ana rasulun minallah dediler. Men Allah'tan kegen elçimen dediler. 13 yıllık davet şu asaske kuruldu. Makka müşrikleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge iman keltirişmedi. Ular Arap salikasidagi Arap bulup tugulgen Arap tilini ona tili sıfatta bilgen adamlar idi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ularga La ilahe illallah kelimesini aytishini buyurganlari de kelimenin manası. O kelimege iman keltirgenden keyin uşa iman keltirgen adamın hayatı özgarışı kerekliğini bilişerdi. La ilahe illallah deyip koyup bundan bir yağıda haklagen işini kılıp yura vuruşluk toğur masligini Arap müşrikleri bilişerdi. Ular Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge aynen şu kelimeni aytmaslik uçun karşı çıktılar. Aytıp koyup haklagen işini kılıp yura uğurşlik toğur masligini bilgenleri üçün bu müşrikler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin davetlerine icabat kılmadılar. Aytmadılar. Aytmaslik uyağda tursun. La ilahe illallah kelimesine karşı cenk kıldılar ve hatta köp müşrikler şu kelimenin karşısı da cenk meydanları da halak buldu, cehennemge gitti. Öldü yani. Bunun kendimi urgu bir yapman, biz La ilahe illallah kelimesinin vaznını, onun manasını, onun bizning hayatımızga beredigen tasirini yaxşı anglab yetişimiz gerek. Müslüman mısan? Alhamdülillah Müslüman ben. Şehadetin var mı? La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Müslümançilik. Lekin hayatımızda İslam'ga tegishli bo'lgan asoslarni o'rganib
musulmonchilikka oid bo'lgan halol harom masalalarini o'rganib, hayotimizni shunga shu Rasululloh sallallohu alayhi va sallam keltirgan yo'lga moslamasakanmiz, islom hayoti bilan yashashlikka dard chekmasakanmiz, g'am qilmasakanmiz, bu aytayotgan kalimamizning quruq o'zi bizlarni dunyo hayotida qutqarmaydi. Arab mushriklari arab tilini bilgan, aytayotgan kalimasining ma'nosini juda yaxshi tushunib turgan arablar aytishmadi. Nima uchun aytmadi? Chunki la ilaha illalloh kalimasi hayotni o'zgartiradigan kalima edi. Endi la ilaha illallohni aytgandan keyin butlarga sig'inishlik siyosati yo'qolish kerak edi. La ilaha illalloh kalimasini aytgandan keyin harom degan narsalarni harom deb bilish kerak edi. La ilaha illalloh kalimasini da'vat qilayotgan zotning yaratuvchisi Alloh subhanahu va taologa har kuni 5 vaqt namoz o'qish kerak edi. Mas qiluvchi moddalarni tashlash kerak edi. Zinodan yuz o'girish kerak edi. Haromdan, tuhmatdan, g'ibatdan, bo'xtondan yuz o'girish, birovning haqqini yemaslik kerak. Masalalar la ilaha illalloh kalimasining ostida shuning ma'nolari yotganini mushriklar bilardi. Shuning uchun ular bu kalimalarni aytishmadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu kalimani aytgan odamlarni qadriga yetdilar. Bulardan ilk kalimani aytgan zot Hadicha onamiz edilar. Jufti halollari, yostiqdoshlari iymon borasida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga eng katta ko'mak bergan, mingta erkak qila olmaydigan ko'makni bergan zot edilar. U zotning qadrlari, u zotning shan yordamlarini to vafot topgunlarcha esdan chiqarmadilar. Har doim vafot topganlaridan keyin ham Hadicha onamizning dugonalariga yaxshilikni jo'natib turardilar. Bu la ilaha illalloh kalimasining qadri hamma inkor qilgan paytida siz haqsiz, hamma yolg'onchi degan paytida siz sodiqsiz degan Hadicha onamizga nisbatan ko'rsatilgan edi. Hadicha onamizdan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning eng suyukli qizlari Fotima onamiz haqlarida ham suhbatlashdik. Bu zot ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga eng og'ir kunlarda yonlarida turdilar. Har doim muhofaza qildilar. Har doim u zotning payg'ambar ekanlarini, o'zlarining otalari ekanlarini esdan chiqarmadilar va doim o'zlarini sharaf hayotlarini boshdan o'tkazdilar. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Savda binti Zam'a onamizga uylanganlarini aytdik, Toif voqeasini gaplashdik. Undan so'ng Havla binti Hakim radhiyallohu anha taklif qilgan va sahih rivoyatlarda kelgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tushlariga Jibril kelib ko'rsatgan Oysha onamizga ham sovchi bo'ldilar. Sovchilik o'sha 6 yoshliklarida va duhul oldilariga kirishlik 9 yoshlarida sodir bo'ldi. Bu hodisani biz avvalgi suhbatda qisqa muxtasar gaplashib o'tdik. Hozir biroz zehinga keltirish uchun takrorlayapman. Makka mushriklari payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning da'vatlariga ijobat qilmaslik ustiga qarshi ham chiqishardi. Mayli sizga ergashganlar ergashaversin, siz ham ichimizdagi odamsiz, lekin bizni siyosatimiz o'zimizga siyosat deyishmadi. Payg'ambarimizning da'vatlari rivojlangan sari o'zlarining siyosatlari inqirozga uchrashini bilganlari uchun bu kalimani aytgan odamlarni tazyiqqa olishdi. Qiynoq qistovga olishdi. Chunki iymon keltirgan odamlarning aksariyati quli kalta odamlar edi. Qullar, cho'rilar, kambag'al odamlar edi. Ularga tazyiq o'tkazishlik oson edi. Chunki himoyachisi yo'q edi.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin yolg'on gapirishlarini, yolg'on gapirishlarini orzu qilishardi müşrikler. Yolg'on gapirsa-yu, bir xato ish qilsa-yu, uning xatosini olib chiqib dasturxon qilsak, buning yolg'onini fosh qilib odamlarga mana bu yolg'onchi, shunga ergashyapsizlarmi deb uning qilayotgan ishlariga zarba bersak degan harakatni qilishardi. Bu hodisani Miroj voqeasida ko'rganmiz. Inshaalloh us Miroj hodisasini ham bir suhbat qilamiz. Unda ham astoydil to'xtalamiz. Miroj hodisasi kechqurun xuftondan keyin uyga kirib ketdilar. Ertalab chiqib Quddusga borib keldim dedilar. Abu Jahl, Abu Lahablar qahqah otib kulishdi. Mana yolg'oni fosh bo'ldi deb. Chunki sabab dunyosida qonuniyatlar maydonida bu insonning Quddus shahriga kechaning bir qismida borib kelishligi tasavvur qilinadigan narsa emas. Qonundan tashqari narsa bu. Mo'jiza bo'lish kerak bu. Yolg'onchi deyishdi. Payg'ambarimiz alayhissalomning har bir kalimalariga e'tibor berib turishardi. Har bir kalimalariga. Bir oyati karima nozil bo'ldi. U oyati karimada Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga kelib, kalima ustida mushriklar mujodala qilishdi. Ya'ni Rasulullohning xato gapirib qo'yganlarini, qani bunga javob beringchi degan ma'noda Rasulullohning ishlaridan nuqson qidirib gap tarqatishdi. Qaysi oyatida u? Ma'nosi esimga kelmayapti. Ma'nosi esimda, oyatni o'zi esimga kelmayapti. Bu butga sig'inadiganlarning sig'inadigan narsalari ham o'zlari ham jahannamda degan oyat. Ma'nosi shu. O'sha sig'inadigan narsalari ham o'zlari ham jahannamda degan oyatni olib kelib mushriklar aytdiki, sig'inadigan narsalarimiz ham jahannamdami? Ha, jahannamda. Unda nasroniylarning Isoga sig'inadi nasroniylar. Iso ham jahannamdami deyishdi. Deganda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'sha sig'inadigan narsalari degan kalimadagi mo kalimasini bu g'oyri oqiliga ishlatishligini aytdilar. Mo narsa degani, kimsa degani emas. Jonsiz, sizlar sig'inadigan jonsiz narsanglar jahannamda. Iso alayhissalom jondi, men bo'ladi. Iso alayhissalom agar zikr qilinsa. Men kimsalarga ishlatiladi, joni bor. Ma bu joni yo'q narsalarga ishlatiladi. Dedilar. Men buni nimaga keltiryapman? Mushriklar Rasulullohning har bir kalimalaridan xato izlashardi. Qaniydi xato topib olsak-u, qaniydi hozir o'zida buni yolg'onchiligini fosh qilsak-u, odamlarga aytsak, bu payg'ambar mas deb ergashishmasa degan da'vo qilishardi. Buni nimaga aytyapman? Oysha onamizning 6 yoshda sovchi bo'lib nikohlariga olishlari, 9 yoshda u Oysha onamizning oldilariga kirishlari arab qabilalarining o'sha mushriklar, munofiqlar, payg'ambarning diniga, risolatiga qarshi bo'lgan odamlarning nazdida ham munkar ish emas edi. Noto'g'ri ish emas edi. Agar noto'g'ri ish bo'lganda edi, bugungi kundagi besunnatlar, dahriylarga ish qolmas edi. Ular allaqachon bu ishni o'rtaga olib chiqqan bo'lishardi. Mana ham Muhammad 6 yoshda Oyishani nikohlab oldi, shunaqa ham bo'ladimi deb janjal ko'tarishardi. Chunki u janjal ko'taradigan masala emas edi. Nikoh masalasi avvalgi suhbatda aytib o'tib ketdim, bu mavzuni hozirgi mavzuga ulash uchun qo'shib ketyapman. Ya'ni u ayblanadigan mavzu bo'lganda edi, bugungi kundagi odamlar, dahriylar, dinni tushunmaganlar yoki biz oramizda ham din haqida yaxshi ma'lumoti yo'q odamlar qanaqasiga 6 yoshda nikohga oladi degan bizning tushunchamizga to'g'ri kelmayotgan narsalar mushriklar tomonidan allaqachon o'rtaga tashlangan bo'lardi agar bu ayb ishdan bo'lsa. Bu ishni faqat Rasulullohning o'zlari boshlab bergan bo'lsalar, bu ish o'sha urf-odatlar bo'yicha hech kimda joriy bo'lmagan ish bo'lganda edi, mushriklarni o'zi yo bu ishni allaqachon o'rtaga tashlagan bo'lardi. Bu ham
Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning Oysha onamizga bo'lgan sovchiliklarini odatiy hol, ma'ruf yo'l bilan to'g'ri yo'nalishda bo'lganligiga dalolat qiladi. Oysha onamiz radhiyallohu anha Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga turmushga chiqqanlaridan keyin u zotning oilalari, ahli ayollari ichida eng yosh bokira, yagona bokira ayol bo'lganlar. Agar Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bu dahriylar aytayotgandek yoki bu besunnatlar aytayotgandek xotinbos, na'udhu billah, hasha lillah degan ta'rifga mos bo'lgandalarida edi, qiz bolaning juvondan ko'ra turmushga ma'qul ekanligini bilardilar. Atrofidagi sahobalar o'zlarining qizlarini fido qilishlik uchun, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qaynota bo'lishlik uchun har doim tayyor edilar. Hamma ayollarini qiz bola qilib olishlikka imkonlari bor edi. Buni Hazrati Ali'ning tavsiyalaridan ko'rish mumkin. Ifk voqiyasida Oysha onamiz haqlaridagi tuhmat masalasida sahobalardan maslahat qilib so'raydilar. Hozir kelamiz unga. O'sha maslahatlarda Hazrati Ali'dan so'raganlar. Ali, nima deysan Oysha haqida? Deganlarida, "Ey Allohning rasuli, sizga xotin qahatmi?" deganlar. Oyshaga o'xshagan xotindan tiqilib yotibdi deganlar. Olaveras xohlaganingizni qo'yib yuboring buni deganlar. Ali radhiyallohu anhu Oysha onamizni yomon ko'rganlikdan emas, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ezilib ketayotganlarini, insoniy hamiyat yuzasidan, insoniy musibatlarda o'ta og'ir holatda ekanlarini ko'rib, shu holatdan chiqarish uchun, "Keling, nima qilasiz shuni? Qo'yib yuboring, yangisini ola qolasiz." deganlarini rivoyati bor. Buxoriyda keladi bu rivoyat. Ya'ni Rasululloh qiz olaman desalar, qizlar ham jonini fido qilib turgan edi. Qiz olaman desalar, atrofidagi barcha sahobalar qizlarini Rasulullohning uylariga qo'shqo'llab olib berardi. Dahriylar ta'na qiladi. Qiz bolaning ta'mini bilmagan deb. Abdurrahmon ibn Auf bo'lsalar kerak, yoki vallohu alam Muoz ibn Jabal bo'lsalar kerak, uylandilar. Uylanganlarini o'sha atirni hididan bildilar. "Uylandingmi?" dedilar. Muoz ibn Jabal ekan, 8 ta opasi bo'lgan, singlisi bo'lgan. "Ha, uylandim." "Qizga uylandingmi, juvonga uylandingmi?" deganlar. Deganlarida, "Juvonga uylandim, ey Allohning rasuli. 8 ta singlim bor, 8 ta go'dak qizni ustiga yana bitta go'dak qiz olib kelgim kelmadi. Bitta juvon oldim, ularga qaraydi." deganlarida Rasululloh aytganlarki, "Qiz olsang yaxshi emasmidi, o'ynasharding, qiz yaxshi baribir" deb Muozga tavsiya berganlar. Bu hadis Rasulullohning qiz bola bilan juvonning farqiga borishlariga dalolat qiladi. Bu rivoyatni keltirishdan ulamolar aytadiki, payg'ambarimiz qiz bola olishlikni afzal ekanligini bilardilar. Lekin u zot xotinbos emaslarki, u zot sallallohu alayhi va sallam bu dahriylar ta'na qilayotgani singari o'zlarining buzuq tushunchalari bilan Rasulullohga qandaydir tuhmat otayotganlarini singari shaxs maslarki, Oysha onamizdan keyin yana qiz qidirib yurmaganlar. Hamma nikohlari shar'iy yo'l bilan Allohning buyrug'i bilan bo'lgan. Yo bir qaysi qabilani yarashtirish uchun, yoki bir ilk faytida islomga kelib musulmon bo'lib qiynalib qolib, bolalari bilan qiynalib og'ir holatga qolganda unga yordam berish uchun olganlar, Savdo binti Zam'aga o'xshash. Savdo binti Zam'ani Habashistonda erlari vafot topib qoladi, yosh go'daklar bilan qolib o'ta qiynalib ketganlarida payg'ambarimiz u kishini o'z nikohlariga oladilar. Yordam ma'nosida. Jobir ibn Abdulloh deyaptilar. Men ismlarda adashib qolyapman. Jobir ibn Abdulloh ekan. Xullas, demak, Oysha onamizga bo'lgan nikohlaridagi
bugungi kunning din dushmanlari musulmonlarga qilayotgan, musulmonlarning payg'ambariga qilayotgan ta'nasiga javoblarimiz bor ekan. Qo'rqmasdan himoya qila olarkanmiz. Bu ma'lumotlarni bilib qo'yishimiz bizga albatta manfaat keltiradi. Oysha onamizni oldilar va Oysha onamizni boshqa ayollaridan ko'ra ustun, boshqa ayollaridan ko'ra ko'proq sevishlarini ilmlariga nisbat dedik biz. Payg'ambarimizning tashqaridagi ishlari, masjiddagi ishlari, jihoddagi ishlari, safardagi ishlari, hajdagi ishlarining barchasi sunnatlari hisoblanadi. Bu sunnatlarni sahobalar rivoyat qilib, har bir kalimalarini, har bir sochlarining tuklarini nazorat qilishardi. Yana bitta nazoratchi kerak edi Rasulullohga bu ummat uchun. U kim? Oilaning ichidagi mavzularni rivoyat qiladigan odam kerak edi. Bu Allohning hikmati edi. Hikmatullohil baliga edi. Bu balog'atlik hikmat edi. Payg'ambarimizning oila ishlarini, xonadondagi yemoq, ichmoq, kechqurun tahajjud namozlari, ilm majlislari, shunga o'xshagan mavzularni kimdir rivoyat qilish kerak edi. Bunga ham qobiliyatli, ilmli bir ayol kerak edi. O'sha ayol Oysha onamiz radhiyallohu anha bo'lganlar. 6,500 atrofida hadis rivoyat qilganlar. 6,500 atrofida. Takrorlarni olib tashlaysiz 3000 ga yaqin hadis. 2800 qanchaym hadis. 171 ta hadisda Buxoriy Muslim ittifoq qilganlar. Buxoriy bilan Muslim Oysha onamizning o'zlaridan 171 ta hadis rivoyat qilganlar. Mana shu hikmatlar payg'ambarimizning nikohlaridan ko'zlangan hikmatlar edi. Kecha aytdik suhbatimizda oldingi suhbatda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vafot topganlaridan keyin Oysha onamizning uylari butun musulmonlarning madrasasi bo'lib qoldi. Fatvo bo'limi bo'lib qoldi. Ilm majlisi bo'lib qoldi. Kelib shu joydan ilm olishardi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Oysha onamiz to'g'rilarida bir go'zal imtihonga ro'baro bo'lganlar. Bu imtihonni hadisatul ifk deyiladi. Ya'ni ifk bu bo'qton, tuhmat hodisasi. Bu hodisa sirat kitoblarimizda, hadis kulliyotimizda rivoyat qilingan juda shoyi rivoyat, hadis rivoyatlarini oyat bilan quvvatlangan. Alloh subhanahu va taolo Nur surasida 10 ta oyat nozil qilgan Oysha onamizni oqlash uchun. O'sha hodisani bugun bir muxtasar tarzda gaplashamiz. Avvalan bir gaplashgan ekanmiz. Inshaalloh takrorda foyda bor. Eshitmaganlarga yangilik bo'ladi. Ifk hodisasi. Buxton Oysha onamizga uyushtirilgan buxton. Bu hodisani biz Buxoriyning rahimahulloh hadislaridan, Imom Buxoriyning sahihlaridan ma'nolarini gaplashamiz. Hadisni Ibn Shihob Zuhri, Ibn Shihob Zuhri tobi'iylardan juda katta zot. Shu kishi sahobalardan yoki ba'zi tobi'iylardan rivoyat qilganlar. Urva ibn Zubayrdan, Sa'id ibn Musayyibdan, Alqama ibn Vaqqosdan, Ubaydulloh ibn Abdulloh ibn Utba ibn Mas'uddan rivoyat qilgan. Bularning barchasi Oysha onamizdan rivoyat qilishgan. Hodisaning rivoyati juda ko'pchilik bilganligi uchun turli xil biri ko'proq, biri kamroq hodisalarni qilgan, lekin eng to'liq, eng mukammal variantini yana Oysha onamizning o'zlari rivoyat qilganlar. Oysha onamiz aytadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam safarga chiqmoqchi bo'lsalar, bizni oramizda deydilar, qur'a tashardilar. Ayollari o'rtasida safarda navbat degan gap yo'q. Erkaklarga bu ham bir ilm bo'lsin. Ayolingizni, ko'p ayolingiz bo'lsa, 2 ta bo'lsa, 3 ta yoki 4 ta ayolingiz bo'lsa, safarga chiqmoqchi bo'lsangiz, bu safar siz, keyingi safar kenjam demaydi. Safarda ixtiyor erni ixtiyorida bo'ladi. Va bu safarga yana bitta yo'llaridan bittasi qur'a tashlanadi. 4 ta ayolingizga yoki 2 ta ayolingizga qur'a tashlaysiz.
va o'sha Qur'ada kim chiqadigan bo'lsa shuni olib ketsa bo'ladi. Payg'ambarimizning odatlari. Oyishamiz aytayaptilarki, payg'ambar alayhissalom safarga chiqmoqchi bo'lsalar, Qur'a tashardilar. Va bu bir Bani Mustaliq g'azotida bu Qur'a menga tushdi deydilar. Qur'a menga tushdi. G'azotga borib qaytishda bu g'azot masalasi dushman bilan bo'ladigan jang. Dushman bilan bo'ladigan jangda Oyisha onamiz ko'p jihatlarda qatnashganlar. Bu yaradorlarga tibb ma'nosida yordam berish ma'nosida. Avvalgi suhbatda aytganimizdek, Oyisha onamizning tibbiyotga tegishli ilmlari bebaho bo'lgan. Tibb masalasida Oyishaning oldiga tushadigan odam yo'q deganlar jiyanlari Urva ibn Zubayr. O'sha jihatlarda yaradorlarni jarohatlarini davolash, ba'zi o'rinlarda o'q yetkazib berish, xullas ayol bo'lsalarda shijoatlari, g'ayratlari kuchligida o'sha Bani Mustalik g'azotida u zotga Qur'a tushdi va bu Qur'a bilan men safarga chiqdim deydi. Safardan qaytishimizda Madinaga yaqin kelib qoldik deydilar. Shunda Madinaga yaqin kelgan paytimizda payg'ambarimiz aytdilarki, bir oz dam olamiz. Keyin yana bitta harakat qilib Madinaga kirib olamiz dedilar. Va o'sha dam olgani tushgan paytimizda deydilar, men o'z insoniy hojatlarim bilan biroz uzoqroqqa bordim. Va o'zimni ehtiyojimni qondirib qaytib kelaman deb kelsam, taqinchog'im bordi deydilar. Taqinchog'im o'sha chekkaga chiqqan joyimda qopti. Yana qaytib bordim deydilar. Borib taqinchog'ini olib qaytib kelsam, odamlar allaqachon turib ketib qopti. U paytda deydilar, ayollar biz ayollar go'shtdor emas edik. Unaqa semiz emas edik. Meni bir havdachda, ya'ni tuyaning ustida yoki bir taxtiravonga o'xshagan narsa, usti bekilgan narsa, o'shani ichida ko'tarib yurishardi. Hijob oyati nozil bo'lgandan keyingi hodisa deydilar. Hijob oyati nozil bo'lgan ungacha odamlar ko'rib yurgan Oyisha onamizni, undan keyin shu hijob oyatidan keyin o'sha havdachni ichida ustiga parda qilib ko'tarib yurishar ekan. Oyishamiz aytadilarki, kelsam havdachni ko'tarib ketib qolishibdi, ichida men bor deb o'ylashgan deydilar ko'taradiganlar. Ular ketib qopti. Men bildimki, turgan joyimda qimirlamay tursam, albatta mening havdachda yo'qligimni bilsalar jo'natishadi. Payg'ambarimiz odam jo'natadilar. Deb o'sha turgan joyimda ko'zim ilinib qopti deydilar. Ko'zim ilingan holda bir kishining istirjosi bilan uyg'ondim deydilar. Bu zot Savfon ibn Muattal radhiyallohu anhu. Sahoba karvonning orqasiga bitta odam qo'yib qo'yganlar payg'ambarimiz. Karvondan tushib qolgan biror narsa bo'lsa, qarab yuradi, olib karvonga yetkazadi. Safonni o'zlari ham aytadilar, uzoqdan kelib qarasalar bir odam yotibdi. Hijob oyati nozil bo'lgan, hijob oyatidan oldin Oyishamizni ko'rgan ekanlar Safon, tanir ekanlar. Kelib qarasalar Oyishamiz inna lillahi va inna ilayhi roji'un degan ekanlar. Bir musibat, Oyishamiz qolib ketdilar orqada. Bu gapni eshitdim deydilarda Oyishamiz uyg'ondim. Allohga qasamki, boshqa biror kalima gapirmadi menga deydi. Va o'zini tuyasini mahkam bo'ynini egib cho'kkalatdi. Men tuyaning ustiga o'tirdim. Shu bilan bordik Madinaga, kirib bordik. Deydilar, ana undan keyin Madinaga kirib bo'lganimdan keyin gap-so'z boshlangan ekan, meni xabarim yo'q deydilar. Oyishamiz Madinaga kirib borganlar, oddiy holat, qop ketishi mumkin odam, oddiy holat bilan qop ketdilar. Alloh taolo buni yahsabuna annahu sharrul lakum bal huwa khayrul lakum degan. Sizlar buni yomonlik deb o'ylaysizlar, balki sizlarga yaxshilik degan. Bu oyati karimada ifk hodisasi orqali muslima ayollarning juda katta huquqlari himoya qilingan. Inshaalloh bunga ham biroz to'xtalamiz. Svetimiz sayib ketyaptimi? Xo'p. Keyin Oyishamiz aytadilarki, Madinaga kelganimdan keyin kasal bo'lib qoldim.
safardan qaytganlari bilan birdan kasallik u kishiga ilashgan, kasal bo'lib qoldilar, og'ir shamollashga o'xshagan qanaqadir kasaldi endi. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham menga nisbatan avvalgi lutflarini qilmayaptilar. Chiroyli munosabat ko'rsatmayaptilar. Kirsalar ham men kasal bo'lib yotaman, yondagilarga bu nima bo'lyapti, buni holi qanaqa deydilar, kasal deysa indamasdan chiqib ketadilar. Hayron bo'laman. Bu kasalligimda menga juda mehrlari boshqacha bo'lardi. Endi muomalalari yaxshi bo'lmayapti, nima bo'ldi ekin deyman, hayron bo'laman, hech narsaga tushunmayman deydilar. Bir kuni yana kirib keldilar, kirib nima bo'ldi bu bunga yaxshimi degan deganlarida men turib, ey Allohning rasuli, ruxsat bersangiz ota-onamni ko'rib kelsam deb ruxsat so'radilar. Payg'ambarimiz mayli dedilar, uyinga bor, borib tur dedilar va uyga bordik deydilar. Uyga borganda u paytlarda biz hojatxonamizni uyimizni atrofiga qilmas edik. Chekaroqqa borib, o'sha bavodiyga yoki cho'l joylarga chiqib hojatlarimizni bajarib kelardik. Deydilar, men ota-onamning uyida ham Ummu Mistoh degan bu Abu Bakrning xolasi, Abu Bakr Siddiqni xolalari Ummu Mistoh bilan birga o'sha hojatga borib qaytib kelyotganimizda Ummu Mistoh qoqilib tushdi. Qoqilganda aytdiki, Ummu Mistoh o'sha Mistoh ibn Asosani onasi, ya'ni Mistoh ta'isa Mistoh dedilar. Ya'ni badbah bo'lib qoldi, Mistoh badbah degan gapni gapirdilar. Qoqilganda shu gap og'izlardan chiqdi. Shunda Oyshanamiz aytdilarki, juda o'g'ir gap gapirdingiz. Nimaga u Mistohni badbah bo'ldi deyapsiz? Deganda Ummu Mistoh aytgan ekanlarki, Oysha eshitmadingmi hech kimsa? Yo, eshitmadim. He, sen haqingda shunaqa gaplar yuribdi, Mistoh bu gap tarqata yuribdi dedilar. Abu Bakrni xolasini o'g'li. Qarindoshi ya'ni. Mistoh ibn Asafa. U kambag'al bola bo'lgan, kambag'al odam bo'lgan Abu Bakr radhiyallohu anhu uning nafaqasiga qarab turar ekanlar, doim pul berib turar ekanlar, bir narsalar yordam qilib turar ekanlar. Shu Mistohdan ham gap tarqagan, o'zi sahobalardan gap shunaqa tarqaganki Madinada. Bu gapni birinchi tarqatgan odam Abdulloh ibn Ubay ibn Salul, munofiqlarning eng dodasi, enasi. Bu tarqatgan. Uning tarqatgan gapi shunaqa rivojlanib, shunaqa ko'p bo'lganki, musulmonlardan ham ba'zilari bu gapga tillarini loylashgan. O'shonimiz gapni eshitib shok bo'lganlar. Nahotki deganlar. Shunaqa gap yuribdi Madinada. Ha, shunaqa gap yuribdi. Sen eshitmadingmi? Yo'q. Dedim deydilar va o'zi kasal edim deydilar. Kasalimni ustiga yana kasallik. Bu dard ustiga chiqqan bo'ldi deydilar. O'ta og'ir holatda qolib ketdim. Ko'zimdan yosh tinmayapti. Uyga yugurdim deydilar. Borib otamdan, onamdan bir so'ray xabarni, ma'no nima bo'lyapti bitta. Deb uyga kirdim deydilar. Ota-onalardan so'rasalar, onalari aytadilarki, ona shunaqa deyshyaptimi men haqimda? Meni nahotki zinoda ayblashyapti. Desalar onalari aytgan ekanlarki, senga o'xshagan chiroyli, senga o'xshagan bokira, senga o'xshagan aqlli, xushli, nasabli qiz kundoshlik bo'ladi va kundoshlik qizlarda doim shunaqangi bo'xtonlar amalga oshib turadi deb qizlarini ko'nglini ko'targan ekanlar. Shu bilan holat og'irlashib ketdi deydilar. O'sha kechasi deydilar, nahotki men haqimda shunaqa deysa. Nahotki mana derkanlar Oysha onamiz. Men shu ishni qilamanmi? Deb ertalabgacha ko'zimga uyqu kelmadi, ko'zimdan yosh ham tinmadi deydilar. Piqillab yig'lab chiqdilar. Ko'zlaridan yosh shu darajada yig'ladim deydilar. Ertalabki tongga yaqin o'yladimki, jigarim yorilib ketsa kerak deb shunaqa qattiq dard chekdim deydilar. Ertalab bo'lganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kelgan ekanlar. Kelib hodisani, holatni
ko'rib yaxshi yotibdimi nima bo'lyapti deb ketgan ekanlar. Va oyishalarimiz aytadilarki, bu voqealarni keyin so'ylab beryaptilar. Bo'lgan voqealarni keyin hammasini batafsil ko'rib o'rganib so'ylab beryaptilar. Aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu hodisalar rivojlanayotgan paytda Usama ibn Zayd bilan Ali'ni chaqirgan ekanlar. Usama ibn Zayd Hib ibn Hib deyiladi u kishini. Zaydni juda yaxshi ko'rganlar, Zaydni o'g'li bu, Usama. Usamani chaqirgan ekanlar, maslahat so'ragan ekanlar. Ey Usama, nima deysan? Bu Oishada bunaqa ish qilishi mumkinmi shunaqa? Tasavvur qilyapsizmi? Rasulullohning oilalarini bulg'amoqchi munofiqlar. Payg'ambarimizning oilalarini zinoda ayblab, u hali yuqorida aytdim-u, mushriklar Rasulullohning har bir harflaridan xato izlab yurgan. Munofiqlar endi oilaning ichiga hujum qilib Rasulullohning shanlarini bulg'amoqchi. Shu gaplarni tarqatmoqchi. Payg'ambarimiz vahiy sohibi, vahiyning manzili. Bir oy vahiy kelmay qoldi. Kimga borishi bilmaydilar. Usamani chaqirib maslahat so'rayaptilar. Ey Usama, nima deysan deyaptilar. Allohga qasamki, faqat yaxshilik ko'rganman Oishadan degan ekanlar Usama. Yaxshi guvohlik berganlar. Hazrati Usmondan so'raganlar. Hazrati Usmon aytgan ekanlarki, ey Allohning rasuli, sizning pok badaningizga tegadigan badanni zino qildirmaydi Alloh taolo degan ekanlar. Siz poksiz, sizday pok odam bilan bitta to'shakda yotadigan ayol zino qilishi mumkin emas. Bu pok deb guvohlik bergan ekanlar. Hazrati Umardan so'raganlar. Ey Umar, nima deysan? Oysha haqida nima deysan deganda, osmonga qarab subhanaka hada buhtanun azim deganlar. Ey Parvardigoro, seni poklab yot qilaman. Sen pok zotsan, bu ulug' buyuk buhtondir deganlar. Xuddi shu kalimalar bilan oyat nozil bo'lgan. Subhanaka hada buhtanun azim oyati nozil bo'lgan. Hazrati Umar oyatdan oldin bu gapni gapirganlar. Hazrati Ali'ni chaqirgan ekanlar. Ali'dan, ey Ali, nima deysan? Deganda Allohning rasuli. Rasulullohning holatlarini ko'rib turibdi Ali. O'ta qiyin holat. Oilalari to'g'risida og'ir gaplar tarqayapti Madinada. Payg'ambarimiz uchun jonini fido qiladigan Ali. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makkadan hijrat qilib chiqib ketayotganlarida Quraysh atrofidagi 12 ta qabila har bittasi bittadan qilich olib, hammamiz Muhammadni o'ldiramiz deb uyiga, uylariga kirib, yotgan joylarda to'shaklarga qilich uramiz deganlarida payg'ambarimiz Ali'ni chaqirganlar. Ali'ni aytganlarki, bu shunaqa menga hamla bo'lyapti, sen to'shakda meni o'rnimda yotasan deganlar. Sen bilan Madinada ko'rishamiz deganlar. Hazrat Ali aytadilarki, Rasululloh sen bilan Madinada ko'rishamiz deganlarda aniq bildimki, meni o'ldirish olmaydi. Deb to'shaklarga yotib berganlar. Jonini fido qilgan zot, Rasulullohning hayotlari uchun jonini tikib, Rasulullohga suiqasd qilinadigan joyda yotib bergan zot. U zot Oysha onamizni yomonlash uchun gapirmaydi buni. Payg'ambarimizning holatini ko'rib turibdi. Bir oy vahiy yo'q. Unga boryaptilar, maslahat so'rayaptilar. Bunga boryaptilar, maslahat so'rayaptilar. Yosh bola Usamadan maslahat so'rayaptilar. Ali'ni o'zidan maslahat so'rayaptilar. Nima deysan Ali deyaptilar. Nusrat Ali aytadilarki, Allohning rasuli, bunaqa tashvish qilib nima qilasiz? Qo'yib yuboring. Sizga xotin qahatmi? Xohlagan xotinni ola olasiz-ku. Bu Oishaga o'xshagan xotin bor-ku sizga yana. Dedi deydilar. Oisha onamiz rivoyat qilyaptilar buni. Mana shu gap bilan o'rtalarida biroz gap qochgan keyin. Bu shaxsiy insoniy gap qochgan. Oysha onamizdan o'sha paytdagi munofiqlar hazrati Ali radhiyallohu anhuni o'rtalariga nifoq, ixtilof, dushmanlik solish uchun Ali haqida nima deysiz deyishar ekan. Deganda nima derdim? Alloh uchun do'stim degan payg'ambarimiz Ali'ni. Shunda zotni nima derdim? Deganlarida
ular aytisharkan ha sizni u ifk voqeasida tarafingizni olmagan u qo'yib yuboring buni talog'ini bering boshqa xotin olavering degan u deganda u shaxsiy ish degan ekanda shaxsiy yomon ko'rishim mumkin lekin uni g'iybat qilishimga asos bo'lmaydi bu degan ekanlar payg'ambarimiz bunga o'xshagan maslahatlarni oldilar oldilarda keyin usamaga aytdilar bir joriya bor edi bariramidi oti vallohu alam barira degan joriyani chaqirchi ha barira ekan chaqir undan so'raylikchi yoki usama aytganlar mana bariradan so'rang barira buni yaxshi biladi yoshligidan birga dugonasi buni chaqirchi deganlarida barira kelib aytdi barira kelganda rasululloh so'ragan ekanlar nima deysan oysha haqida bir yomonlik ko'rganmisan yo'q hech yomonlik ko'rmaganman faqat yoshligida xamir qilardida xamir qilib uxlab qolardi uxlab qolsa echki kirib turib xamirni yeb qo'yardi shu uni xatosi derkanlar insoniy xato ya'ni insoniy nuqson bu ya'ni uxlab qolardilar xamir qilaman deb xamir tepasida uxlab qolar ekanlar xamirlarni ichki kirib yeb qo'yar ekan shu edi xatosi bundan boshqa xatosi yo'q xato deydigan bo'lsangiz shu xatosi u xato emas o'zi insoniylik bo'ladi hammada payg'ambarimiz bu maslahatlardan keyin qarorlari aniq bo'ldida qalblariga aniq haqiqatni joyladilarda minbarga chiqib xutba qildilar hammani yig'dilar aytdilarki mening oilam shani to'g'risida tuhmat uyushtirayotgan falonchi Abdulloh ibn Ubay ibn Salul munofiqqa ishora qilib kim shuni meni oldimga olib kelib uzr so'rattiradi dedilar ya ma'sharal muslimin ey musulmonlar jamoasi kim shu tuhmat bo'xton voqeasini tarqatayotgan munofiqdan ya'ni munofiq demayaptilar falonchidan uzr so'rattiradi kelib menga kelib uzr so'rasin meni oilam ahlim bunday emas deganlarida Sa'd ibn Muoz ansoriy o'rnidan turib ya Allohning rasuli men uzr so'rattiraman uni dedi agar u dedi Aws qabilasidan bo'lsa dedi bo'yniga uraman dedi agar bizni birodarlarimiz Hazrashdan bo'ladigan bo'lsa ularni ishini menga qo'yib berasiz dedi deganda Hazrachning kattalaridan bo'lgan Sa'd ibn Uboda o'rnilaridan turdilarda bu Sa'd ibn Muozga qarab nima deyapsan san dedi Hazrachni qo'ling tekizolmaysan Hazrachga dedi hodisa payg'ambarimiz Madinaga kelganlarida ikkita qabila Avs bilan Hazrat jiqqa mushidi 200 yillik orada janjal bor edi payg'ambarimiz kelib ularni birlashtirgandilar xudo uchun Alloh uchun do'st qilgandilar o'rtalarini ulfat qilgandilar iymon asosida payg'ambarimizning oilalari shanida bo'layotgan to'polonda Hazratning kattasi o'rnidan turib Hazrat meni qabilam Avsdan bo'lsa bo'ynini olaman Hazratdan bo'lsa o'zim javob beraman deyapti-da bu hamiyat qo'zg'alib ketyapti Sa'd ibn Uboda o'rnidan turib Hazratchi kattasi Hazratga qo'lingni tekizolmaysan deyapti nima deyapsan san deyapti bu Rasulullohning oldilarida minbarning tagida masjidni oldida bo'lyapti masjidda bo'layotgan ish shunda Hazratdan to'rttasi turib san nima deyapsan dedi Avsdan beshtasi turib san nima deyapsan dedi ozgina qoldi qilichlarga qo'l ketib qolishiga janjal to'polonga borib qoldi payg'ambarimizning yana ishlari mushkullashdi yana nima qilishi bilmayaptilar sahobalar o'rtasida janjal bo'lib ketyapti birodarlar fitnaning holatini ko'ryapsizmi bitta munofiq fitna tarqatadi butun boshli musulmonlar tashvishga tushadi rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir oy tashvishga tushdilar maslahat qildilar odamlardan so'radilar guvohliklarni oldilar hammasi yaxshi bo'lgandan keyin bu gapni tarqatayotgan odamni kim menga olib kelib beradi desalar musulmonlar orasida ixtilof bo'lib ketyapti janjal to'polon bo'lib ketyapti yana minbardan tushib ketdilar o'y urushmalaring deb oyshamiz aytadilarki o'shandan keyin yana bir qancha muddat o'tdi meni dedilar ko'zimda yosh to'xtamayapti kechasi uxlamayman deydilar ko'zlarim ichiga kirib ketgan jigarim yorilib ketishiga ozgina qolyapti deydilar yig'layverish oqibatida dardim ustiga dard kuch quvvatim ketgan to'shakka mixlanib qoldim deydilar shu kunlarni birida payg'ambarimiz kirib ketdilarda
Oysha onamızın aldılarına oturdular. Şu payet geçe aitme geldiler. Oysha onamız hakkında doğruma doğru gaplaşma geldiler. Ondan maslahat geldiler, bundan maslahat geldiler, üyünge barıp durdu geldiler. Şu gapler fakat. Kelip Oysha onamızın aldığı oturup indi yüz mü yüz gaplaş yaptılar. Ey Oysha diyettiler. فَاِنَّهُ قَدْ بَلَغَنِي عَنْكِ كَذَا وَكَذَا Sen hakkında şunaka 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 gap geldi menge diyebdiler. فَاِنْ كُنْتِ بَرِيَا Eğer pak boladigen bu sen, Allah seni pakleydi. Hatırcan bu. Eğer bu işge düşgen bu sen, eğer şu işini kılgen bu sen, günahini itiraf kıl, tavva kıl. Allah Ta'ala tavbalarını kabul kılar dediler. Çünkü dediler, bende günahını tavbesi için itiraf kılış gerek, boynuna alış gerek dediler. Her şu işini kıldım de boynuna alış bu itiraf buladı. Sonra tavbe kıladı Allah'a, Allah Ta'ala kin tavbesini kabul kılar dediler. Halatını tasavvur kılayım. Bütün ümmetinin peşvası bugün, imamlarının en yetugi bo'lgan Rasulullohning oilalaridagi holatga e'tibor bering. Bitta munofiqning tarqatgan gapidan chiqayotgan holatni qarang. Oysha onamiz aytadilarki, Rasululloh bu gapni tugatganlaridan keyin ko'zimdagi yoshim taqqa to'xtab qoldi dedilar. Ko'zimda yosh to'xtadi dedilar. Otamga qarab, "Ey ota, siz javob bering, siz javob bering" dedim dedilar. Şunda Abu Bakr aytgan ekanlar ki, nima deyman men Rasulullohga nima deb javob beraman? Sen haqingda senden soruyaptılar, qanaqa javob beraman? Yana onamga qaradim deydilar, Ummu Rummonga qarab, "Ey ona, siz javob bering, siz javob bering" dedim deydilar. Onalari ham, "Qanaqa javob beraman? O'zing javob ber, o'zing javob ber" dedilar deydilar. Oshalarimiz aytadilarki, o'sha paytlarda hali Qur'ondan ko'p yodlamagandim. Nima deyishni bilmadim. Lekin pokligimni aniq bilardim. Chunki gunohga qo'l urmaganman. Pokligim aniq. Lekin nima deyishni bilmayapman. Oyatdan ko'p yodlamaganman. Lekin shunday dedim deydilar. Hozir men o'zimni oqlasam, men oqman o'zi, hech kim menga ishonmaydi. Meni Alloh oqlaydi. Men sizga bir gap gapirishligimni hech foydasi yo'q. Oqlashim, undog'ida, mundog'ida deyishimni hech foydasi yo'q. Men yagona gap gapiraman, bu Yusufning otasini gapi. Yusufning otasi aytgan ediki, "Fasobrun jamil. Wallohu al-musta'an ala ma tasifun." Go'zal sabr qilaman. Alloh sizlar sifatlayotgan narsadan menga ko'mak beradi. Ya'ni sizlar Allohni shirk keltirgandinglar, ya'ni yoki Allohga nisbatan tuhmat qilinganida yoki shunga o'xshagan ba'zi gaplarga Alloh mening yordamchim. Sizlar sifatlayotgan narsalardan Alloh meni qutqaradi degan ma'noni Yusufning otalari to'g'risidagining zikrini dedim deydilar. So'ngra yuzimni o'g'irib ko'rpachaga o'ranib, ya'ni to'shakka yotib oldim deydilar. Men haqimda oyat nozil bo'lishligini xayolimning bir uchiga ham keltirmagandim. Oshnamiz aytibdilar. Men o'ylagan edimki, payg'ambarimiz bir uxlasalar, tush ko'rsalar, tushlarida bu ayon bo'lsa va meni oqligimni shunaqa qilib ma'lum qilsa Alloh taolo degan shunaqa fikr bor edi menda. Lekin o'sha paytda deydilar, payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamni vahiy kelgandagi holat tutdi. Va biroz o'tgandan keyin payg'ambarimiz alayhissalom o'ta xursand, yuzlarida o'ta bashoshat bilan aytdilarki, "Ya Oysha, ey Oysha, xursand bo'l" dedilar. Eng birinchi kalimalari, "Ey Oysha, xursand bo'l" dedilar. Alloh seni pokladi. Oyat nozil bo'ldi. Nur surasida Alloh subhanahu va taolo 10 ta oyatni nozil qildi. Shu oyatdan bittasi, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim.
إِنَّ الَّذِينَ جَاءُوا بِالْإِفْكِ عُصْبَةٌ مِّنْكُمْ لَا تَحْسَبُوهُ شَرًّا لَكُمْ بَلْ هُوَ خَيْرٌ لَكُمْ لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ مَا اكْتَسَبَ مِنَ الْإِثْمِ وَالَّذِي تَوَلَّى كِبْرَهُ مِّنْهُمْ لَهُ عَذَابٌ عَظِيمٌ صدق الله العظيم. Mana shu oyat nozil bo'ldi. Bundan keyin yana 10 ta oyat. Innal ladina ja'u bil ifk usbatun minkum. Buxtonni ko'tarib kelgan o'zinglardan bo'lgan bir jamoa, bir usba ular. 10 ta atrofidagi odam. O'zinglardan bo'lgan jamoa. La tahsabuhu sharron lakum. Bu buxtonning tarqalishligini o'zinglarga yomonlik deb o'ylamanglar. Bal huwa khayrul lakum. Balki bu hodisa sizlar uchun yaxshilikdir. Likulli imri'in minhum usha usbadan, ya'ni usha tuhmatni qayt tarqatgan, hatto musulmonlar ham aralashib qolgan odamlar ichidan har bittalari o'zlariga yetarli nasiba gunohlarini olishdi. Maktasaba minal ism, gunohdan o'zlariga yetarli kasbni qilishdi. Wallazi tawalla kibrahu, o'zining kibri kibriga yuz o'girgan, ya'ni tavbaga kelmagan, uzrga kelmagan munofiq, ular o'sha usba ichidagi tuhmatni, bo'xtonni qaytarga tarqatgan munofiq bo'lsa, lahu azabun alim, unga o'ta azim, ya'ni o'ta ulkan ulug' azob bor dedi. Mana shu oyatlar nozil bo'ldi. Oyshanamiz aytadilarki, meni poklash uchun oyat nozil bo'lganini eshitganda otam Abu Bakr Siddiq aytdilarki, bu oyat nozil bo'lgandan keyin otam Abu Bakr Siddiq aytadilarki, vallohi, Allohga qasamki, mistohga endi biror chaqa pul bermayman dedilar. Mistoh ibn Usosa haligi yuqoridagi xolalarining o'g'li. Ummi Mistohni o'g'li Mistoh. Unga infoq qilib turardilar. U ham munofiqlarning gapiga aralashib qolib, ularning gapini tarqatganligi uchun Abu Bakr radhiyallohu anhu ning jahllari chiqdi. Oysha onamizni oqlagani haqida oyat nozil bo'lgandan keyin bildilarki, demak bu gaplar munofiqlarning gapi. Mistohga bir tiyin pul bermayman, Allohga qasamki deb qasam ichdi deydilar. Shunda yana oyat nozil bo'ldi. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم. Mana shu oyat nozil bo'ldi. Ya'ni sizlardan fazl egalari, puli bor, kengchilikka imkoniyati bor odamlar o'zlarining qarindoshlariga, miskinlarga, muhojirlarga, fi sabilillohga infoq qilib turishlari bor edi. Va kechirish, keng bag'irlik qilish qisillar shular. Ya'ni bu oyat o'sha Abu Bakr Siddiqga nozil bo'lyapti. Bu bir ma'noda Abu Bakr Siddiqqa sabab nuzul bilan nozil bo'lyapti. Bundan keyin to qiyomatgacha shu voqeaga o'xshagan hodisalarda musulmonlarga tegishli tavsiya bo'lyapti. Bir kishiga yaxshilik qilib yuribsiz, Alloh uchun yaxshilik qilib yuribsiz, uning sizga yomonligi tegsa, o'sha yaxshiligini kesib qo'ymaslikka tavsiya qilyapti Alloh taolo. Yaxshiligini qilavering, sizga yomonlik qilgan bo'lsa, qo'ying yomonligi o'zi bilan, siz yaxshiligingizni qilavering deyapti Alloh taolo. Va Alloh sizni kechirishligini yaxshi ko'rmaysizmi? Alloh sizni kechirishini ala tuhibbuna ay yaghfirallohu lakum. Sizni Alloh taolo, sizga Alloh taolo muhabbat, ya'ni sizni kechirishligiga muhabbat qilmaysizmi? Ya'ni yaxshi ko'rmaysizmi? Degan savolni beryapti. Bu savol javob kutilmaydigan savol. Yaxshi ko'rasiz-ku degani o'zi, yaxshi ko'rasiz-ku, demak bu ish to'xtatmang degani. Wallohu g'afurur rohim, Alloh o'ta mag'firatli, mehribon zotdir degan oyat nozil bo'lganda Abu Bakr aytdilarki, bala wallohi, Allohga qasamki, ha, men Alloh meni gunohlarimni kechirishligini yaxshi ko'raman dedilar. Yana qaytadan nafaqani mistohga davom ettirdilar. Qizlarini zinoda ayblagan bola unga yana o'sha
ihsonlarini, infoqlarini davom ettirdilar. Oyat nozil bo'lganda deydilar, onam turmaysanmi o'rningdan, Rasulullohga tashakkur aytmaysanmi dedilar. Shunda yo'q, men Rasulullohga tashakkur aytmayman. Meni poklagan, meni oqlagan Allohga tashakkur aytaman. Dedim, deydilar. Mana shu ifk hodisasining muxtasar shakli. Buxoriydagi rivoyat. Yana Oyishamiz aytadilarki, hadisning davomida payg'ambarimiz erkaklardan tashqari ayollardan ham o'zlarining juftlaridan ham so'ragan ekanlar. Zaynab binti Jahshdan so'raganlar. Zaynab binti Jahsh payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ayollari ichida Oyisha onamizning konkurenti edilar. Eng haqiqiy ma'noda u kishi meni Alloh osmonda nikohladi deb Oyisha onamizdan o'zlarini ustun qo'yishga urinadigan zot edilar. Mana shu hodisada Zaynabdan so'raganlarida Zaynab meni yomonlash uchun meni taloq qildirib olishlik uchun eng ulkan imkoniyatga ega bo'lib turib, taqvosi bilan, Allohdan qo'rqishi bilan meni oqlagan. Yo bu yaxshi xotin. Menga muxolif ya'ni, lekin yaxshi ayol. U bunaqa zino ishni qilmaydi deb guvohlik berdi. Zaynab taqvodor edi deb Oyisha onamiz Zaynab onamiz haqlarida chiroyli guvohlikni bergan ekanlar. Bu ish tugadi, tugagandan keyin halok bo'lganlar halok bo'ldi. Tavba qilganlar tavba qildi. Bu voqea o'sha muslima ayollarni zinoda ayblashlik, begona muslima ayollarni zinoda ayblashlik, to'rtta guvoh keltirishlik bilan isbotlanishligini Alloh taolo shu 10 oyatni ichida buyurdi. O'zi odatda zinokorlar zinoni 4 guvohni oldida qilmaydi, berkitib qiladi. Nima uchun bunaqa? O'zi zinokorni oilalik bo'lsa toshboron qilishlik haqidagi hadislarni tanqid qilmoqchi bo'lishadi. Islomda toshboron, keyin xavorijlar ham islomni yaxshi tushunmaydi-yu, islomga o'zini amal qilgan qilib ko'rsatadigan, islomdan 2 oyatni yaxshi o'qishni bilmaydi-yu, lekin faqat islom ma'nosida o'zini tanqidchi qilib olgan. Shariat islom musulmonlar manfaati uchun biror chiziq manfaatli ish qilmaydi-yu, qilgan odamlarni manfaatli ish qilayotgan odamlarni tanqid qiladigan odamlar toshboron qilish kerak, qo'lini kesish kerakdan boshlaydi. Islom esa qo'l kesishlikka, toshboron qilishlikka ish qo'yoz emas. Zinokorni zino qilishligini oldini shunday oladiki, zino qilib bo'lmaydi. Zino qilib bo'lmaydi islomda. Islomga amal qilaman desangiz. Nikohga shunaqangi sharoitlar qilib beradiki islom nikoh mavzusiga shu darajada keng yo'l ochadiki, haqiqatda shu odamni shuncha sharoiti bor nikohlik halol yo'l bilan o'zini nafsini qondirmoqchi bo'lsa, halol yo'l bilan qondirsin deb shunaqa sharoitlarni qilib beradi. Shu sharoitlarni ham voz kechib zinoga borgan odamni jazolashlikka haqli deydi shariat. Nikoh mas'uliyat, nikoh rijollarni ishi, ya'ni erkaklarni ishi. Nikohga Alloh subhanahu va taoloning buyrug'ini, Rasulullohning sunnatlarini amalga oshirasiz nikohda. Hammaga e'lon qilasiz, ochiq oydin bo'ladi. Zimmangizga mas'uliyat olasiz. Nasab, farzand ko'paytirasiz. Uning yemog'i, ichmog'i, kiyimog'i, davolanishi, joy bilan ta'minlanishi zimmangizga olasiz. Katta ishmi? Katta ish. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam nikohli hayotni faxrlanib gapirganlar. Ulittu minan nikah deganlar. Nikohdan tug'ildim. Valam ulat minas safah. Zinodan tug'ilmadim deganlar. Bu hadisni sharhida muhaddislar aytadiki, payg'ambarimizning nikoh jarayonlari Odam alayhissalomgacha davom etadi. Birorta nasablarida zino bo'lmagan. Pokizdan, sulubdan kelganlar va faxrlanyaptilar. Ha, nikoh faxrlanadigan ish.
zino berkitadigan ish. Qaysi odam aqli hushi joyida odam men faloncha zino qildimda deb maqtanadi. Qatta ko'rgansiz. Bekitadi zinokorlar. Nikoh oshkor bo'ladi. Nikoh hammaning ko'z o'ngida yana buni sharaf deb e'lon qilinadi. O'sha ayolni zinoda ayblash oson bo'lib ketmasligi uchun munofiqlar ko'p, jamiyatda har jamiyatning munofiqlari bor. Hozir ham bor o'sha munofiqlar. Ayolni zinoda ayblab, uni zinokor deb o'zicha gap tarqatib yuborsa, bo'ldi zinokor bo'lib qola olmaydi. To'rtta guvoh keltirish kerak deb qo'ydi. Bu nima dedi? Bu nima uchun? Ayolni muhofazasi uchun. Ayolni shonini himoya qilish uchun. Farazan zino qilgan bo'lsa ham to'rtta guvoh keltira olmadingmi? Bo'ldi, yo'q buni deydi. Mana islomning shoni. Yana shu joyda o'sha ilmiy asosni to'xtalib ketishimiz kerak. Mavzu bizni ota-onamizni merosi emas, mavzu islom dini. Islom ummatning merosi, payg'ambarlarning merosi. Bu islomni biz bilishimiz kerak. Er-xotin mavzularida to'rtta guvoh so'ralmaydi. Er-xotin mavzularida alohida fiqhiy yo'nalishi bor, uni muloana deydi. Li'on mavzusi u boshqa mavzu. Xullas, nechi bo'ldi soatimiz? Bizda shom bo'pti. Balki nasib qilsa, shomdan keyin suhbat savol-javob mavzusiga borib o'tirarmiz, balki. Bugungi suhbatimiz shundan iborat. Oysha onamizning hodisalari, ifk hodisasini muxtasar shaklda gaplashdik. Juda ko'p ibratlarni olish mumkin bu hodisadan. Avval ham gaplashganmiz. Meni Telegram kanalimda 2 soatdan oshiq suhbat bo'lgan ekan. Balki uni xohlaganlar uni ham eshitib ko'rsin. Oysha onamiz Rasulullohning atrofidagi ayollar turkum suhbatlarimizda Oysha onamiz haqiga kelganimiz uchun ifk voqeasiga yana bir bor murojaat qildik. Alloh subhanahu va taolo Oysha onamiz kabi ayollarimizga iffat, g'ayrat, shijoat, taqvo ato qilsin. Shu zotlarga havas qilib yashaydigan ayollarimiz sonini ko'paytirsin. Bu har xil seriallardagi buzuq ayollarga havas bilan qarab o'tirishlik xorligidan ayollarimizni Haq taolo o'zi qutqarsin. Barchalarimizni o'zining diyonatida, taqvo ibodatida bardavom qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik. نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونطوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته